Sudanesa oila qurgan, 5 farzandli ayol. U Xitoyning Xinjiang mintaqasidan bo'lgan yana ko'plab insonlar kabi muhojiratda yashaydi. Bizning ballarimiz dadasiz qoldi, biz yolg'iz qoldik. 2 yil avval Sudanesaning eri Usmon Saudiya Arabistoniga haj ziyoratiga ketgandi. U yerda politsiya tomonidan hibsga olindi. Mashinada biyaga atmangan vaqtda u Saudiyaning saqchilari, puhraj kiyingan odamlar meningki shu yo'lishimning ojizligiga izlab beribdi. Ko'zini sep tutilibdi shu yerda. Tutqalib shu 15 kun bo'lganda qiynalganman. Meni biyaga götkib tutqanchaqva keyin izlab chiqqanda shu vatani yo'lga salayapti deb shu xabarni anglab o'tirdik. Oxirgi 10 yilda Xitoy o'z ta'biricha islomiy bo'lginchilikni yo'qotish yo'lida terrorga qarshi xalq urushini amalga oshirib kelmoqda. Bu jarayon 6 yil avval temir yo'l bekatidagi bomba hujumidan so'ng yanada jadallashdi. Hozirda ishonilishicha Xitoyda millionga yaqin Uyg'ur va boshqa etnik oshchiliklarga tegishli odamlar Xinjiangdagi lagerlarda ushlab turilibdi. Bu lagerlarning sobiq mahbuslari agarda o'z milliy tillari va dinlaridan voz kechmasalar, qiynoqlarga yuz tutganlarini da'vo qilganlar. Xitoy bu da'volarni rad etib keladi. Mening o'rganishlarim shuni ko'rsatdiki, Saudiya Arabistonidan 5 Uyg'ur majburan qaytarilgan. Ulardan 3 nafarini men shaxsan taniyman. Misr 20 dan ortiq talabani qaytargan. Ularning ismlari va familiyalari menda bor. Nima uchun Saudiya Arabistoni va Misr Xitoy bilan Uyg'urlarga qarshi amallarda hamkorlik qilmoqda? O'tgan yili Saudiya taxti vorisi shahzoda Muhammad bin Salman mamlakatning eng yirik savdo hamkori Xitoyga safar qilgandi. Safar davomida 20 milliard dollarlik iqtisodiy bitimlar imzolandi. Ulardan biri Xitoyda 10 milliard dollarlik neftni qayta ishlab chiqarish korxonasini qurish haqida. Safar vaqtida Xitoy davlat matbuotining xabar berishicha, shahzoda bin Salman mezbonlarga Xitoy terrorizmga qarshi va milliy xavfsizlikni ta'minlash uchun ekstremizmga qarshi kurash olib borishga haqli ekanini aytgan. Pekin Xinjiangda yuritayotgan siyosatini oqlash uchun terrorizmdan xavfsirash va jahondagi islomga yov qarashdan uyatsizlarcha foydalanib kelmoqda. Hozirgi sharoitda Uyg'urlarni Xitoyga qaytarish xalqaro inson huquqlarining eng asosiysi bo'lgan, ya'ni odamlarni ular ta'ziqqa uchrashlari mumkin bo'lgan joyga yubormaslik huquqini buzilishini anglatadi. Londondagi Xitoy elchixonasining BBC'ga aytishicha, bu da'volar to'qib chiqarilgan mishmishlarga asoslangan. Xitoy boshqa davlatlardan odamlarni majburan qaytarishini talab qilmagan, deydi u. Saudiya elchixonasining aytishicha, mamlakatdan chiqarib yuborishning har bir holatiga alohida yondoshadi va insonning irqi yoki diniga e'tibor qaratmaydi. Misr va Birlashgan Arab Amirliklari BBC so'roviga javob bermadilar. Xitoydan tashqarida boshpana izlayotgan Uyg'urlar uchun esa bir savol ochiq qolmoqda. Ular qachondir o'z oilalari va ona vatanlarini yana ko'rish imkoniga ega bo'larmikanlar? Va xorijda xavfsiz boshpana topa olarmikanlar?